assalomu alaykum aziz obunachilar va qadrdonlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga ulanish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz juda qiziq mavzu ya'ni urug' sifatini sperma sifatini oshirish uni qanday oshirsa bo'ladi va urug' sifatiga nimalar ta'sir qilib uni sifatini pasaytiradi shu haqida gaplashib o'tamiz erkak spermasi sifati homiladorlik boshlanishi ehtimoli va bo'lajak bolaning sog'ligiga bevosita ta'sir qiladi erkak hatto o'zini erkaklik quvvatiga to'liq ishongan bo'lsa ham urug'lantirishga tayyorgarlik vaqtida urug' foizini tekshirishi ya'ni spermogramma topshirishi va agar kerak bo'lsa spermatozoidlarning harakatchanligini ko'paytirishi lozim bo'ladi endi hozir ko'rib o'tamiz spermatizoidlarni sifatini yomonlashtiradigan omillar haqida birinchi navbatda bu moyaklarning harorati erkaklarning moyaklari tashqarida yorg'oqda joylashganligi bezigi emas to'laqonli spernotizoidlarning yetilishi uchun moyak harorati normal tana haroratidan bir necha marta ya'ni uch to'rt gradus past bo'lishi kerak moyaklarning har qanday hatto arzimagan darajada qizib ketishi spernotizoidlarning harakatchanligini susaytiradi spernotzoidlarning harakatchanligi biroz vaqtga emas balki yangi spernotizoidlar yetilmaguncha pasayadi bola urug'lantirishga tayyorgarlik ko'rayotganda tabiiy matolardan tikilgan bo'sh turadigan ichki kiyimlar kiyish shuningdek muyaklarnin qizib ketishiga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan omillarni kamaytirish tavsiya etiladi ya'ni banyalarga borish mumkin emas bu paytda moyaklar qizib ketib spermazoidlarning harakatchanligi pusayadi keyingisi bu noqulay ekologik vaziyat nafaqat salomatlik balki spermaga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi kimyoviy moddalar jumladan maishiy kimyoviy moddalar bilan doimiy aloqalar mobil telefonlardan chiqadigan nurlanish oz bo'lsa ham ta'sir qiladi keyingisi bu ifloslangan havo chiqindi gazlar bu omillarning barchasi sperma holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi bunday holda erkak urug'ini ko'paytirish va harakatchanlik darajasini ko'paytirishga antioksidantlarni qo'llash orqali erishiladi antioksidantlar nafaqat atrof muhit omillarining salbiy ta'sirini bartaraf etadi ushbu moddalar shakllanayotgan spertozoidlarni himoya qiladi ularning oziqlanishini yaxshilaydi antoksidantlarga vitamin c vitamin e beta betakaratin va boshqalar kiradi keyingisi bu stress stressli holatlar erkaklarning reproduktiv tizimiga yomon ta'sir qiladi bu holatda ko'proq dam olish vaziyatni tenchroq holatga o'zgaytirish tavsiya etiladi keyingisi kola va qahvani suiiste'mol qilish bir qator tadqiqotlar erkaklar qahva va gazlangan shirin ichimliklarni ichishi uning sporzidlarni konsentratsiyasini pasaytirishiga va harakatchanlikni yomonlashtirishiga ko'rsatadi bu kofeinning jinsiy hujayralarga o'ziga xos ta'siri bilan bog'lash mumkin azizlar endi urug' sifatini oshirish usullari bo'yicha gaplashib o'tamiz birinchisi bu saqlanish muddati saqlanish muddati deganda jinsiy aloqadan saqlanish muddati nazarda tutilyapti ko'pchilik agar bir necha kun yaqinlikdan saqlanib turilsa urug'lantirish ehtimoli oshadi deb hisobladi albatta bu fikrda haqiqat mavjud ammo me'yorni unutmaslik zarur jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalariga ko'ra saqlanish muddati ikki kundan to'rt kungacha bo'lishi mumkin agar kunlar kam bo'lsa sfera miqdori yetarli bo'lmasligi mumkin agar uzoq saqlanish bo'ladigan bo'lsa spermatozoidlar sifati o'zgaradi va u sog'lom farzand urug'lantirish uchun yetarli bo'lmasligi mumkin keyingisi bu parxez urug'lantirishni rejalashtirish davrida kundalik taomnomaga urug' foizini yaxshilaydigan mahsulotlarni kiritish lozim ammo sperma sifatini yaxshilash uchun faqat oziq ovqat mahsulotlari yetarli bo'lmasligi mumkin shu sababli shifokor muvozanatli parxez bilan birgalikda bo'lajak otalar uchun maxsus preparatlar qabul qilishni buyurishi mumkin bunday komplekslar zarur vitaminlar amin kislotalar va mikroelementlarni o'z ichiga oladi spermani ko'paytirish uchun va uni sifatiga ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi mikroelementlar va vitaminlarga quyidagilar kiradi bular kalsiy c d ye vitaminlari bettakaratin betakaratin to'q sariq va qizil rangli sabzavotlarda uchraydi keyingisi ruh ruh dukkaklarda bo'ladi ya'ni dukkakli mahsulotlarda bo'ladi keyingisi omega uch to'yinmagan yog kislotalari bular urug' foizi va sifatiga eng ko'p darajada ta'sir qiladi bular yog'li baliqlarda ko'p uchraydi keyingisi selen selen erkaklar reproduktiv tizimining normal ishlashi uchun kerak bo'lgan yana bir antoksidantdir taomnomada uni yetarli bo'lishida urug' suyuqligi sifati yaxshilanadi smortzoidlarning harakatchanligi ortadi bo'lajak ota yog'li va og'ir ovqatlardan butunlay voz kechishi kerak bo'ladi bundan tashqari konservantlar stabilizatorlar va xushbo'ylashtiruvchi moddalarni o'z ichiga oladigan mahsulotlarni toomnomadan butunlay chiqarib tashlashi kerak bo'ladi bu qo'shimchalar sperma holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi keyingisi bu dori vositalari ya'ni dori vositalarining ta'siri allergik reaksiyalarni davolash uchun dorilar analergetiklar antibiotiklar steroidlar bularning barchasi erkak uruni holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi hatto viagra singari preparat ham spermatozoidlarning harakatchanligini kamaytiradi spermatozoidlarning harakatchanlik darajasini oshirish uchun shifokor maxsus gormonal dori darmonlarni tavsiya qilishi mumkin biroq bunday dori darmonlarni tayinlash uchun spermogramma va boshqa sinovlarni o'tkazish talab etiladi keyingisi sog'lom turmush tarzi urug'lantirish kutilishidan kamida uch oy oldin chekishdan alkogolli ichimliklar va giyohvand moddalarni qabul qilishdan bosh tortish kerak bo'ladi bu muddat sperma butunlay yangilanishi uchun yetarli bo'ladi tamaki chekish nosog'lom smartzoidlarni ko'payishiga gə, olib keladi bu isbotlangan azizlar xulosa sifatida sperma sifatini yaxshilash bo'yicha maslahatlarni aytib o'taman birinchisi bu falat kislotasini iste'mol qiling keyingisi s b o'n ikki vitaminlari va ruhning yetishmasligi aytib o'tganimdek sperma faoliyatiga ta'sir qiladi shuning uchun ham shu vitaminlarga boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qiling endi s vitaminiga keladigan bo'lsak bu vitamin sperma hujayralari uchun yoshlik eleksiridir u sepertzoidlarning yangilanishiga yordam beradi va uni hayotiy va faol qiladi keyingisi d vitamini d vitamini sperma sifati va uni ishlab chiqarishga hal qiluvchi ta'sir ko'rsatadi keyingisi qisib turuvchi ichki kiyim kiymang bu moyakning haroratini ko'tarilishiga va smertzoidlarning rivojlanishiga harakatchanligiga ta'sir qiladi keyingisi mashq qiling kam harakat turmush tarzini olib bormang juda og'ir jismoniy faoliyatdan qoching shimning old cho'ntagida mobil telefonlarni olib yurmang bunda oz miqdorda bo'lsa ham nurlanish bo'ladi va moyaklarga ta'sir qilishi mumkin keyingisi tizzangizda noutbuk bilan ishlamang do'stlar bu ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni ku'asshda davom eting kanalimizga ulanish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin o'z fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldirishingiz mumkin xayr salomat bo'ling